Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Darsimiz ona tili. Bugun biz siz bilan otlarning tuzilishiga ko'ra turlari, ya'ni qo'shma, juft va takroriy otlarning imlosi bilan tanishib olamiz. Qadrli o'quvchilar, yodingizda bo'lsa, otlar tuzilishiga ko'ra 4 turga bo'linar edi. Bular sodda otlar, qo'shma otlar, juft otlar va takroriy otlar edi. Sodda otlarning o'zi ham 2 turga ajralar edi. Sodda tub otlar va sodda yasama otlar. Keling, har bittasini misollar bilan ko'rib chiqamiz. Masalan, gul so'zi sodda tub ot hisoblansa, guldon so'zi sodda yasama ot hisoblanadi. Qo'shma otga misol keltiramiz. Gulbarg. Ko'rib turganingizdek, ikkita asosning bir-biriga qo'shilishidan hosil bo'lgan qo'shma ot sanaladi. Juft otlarga esa uy-joy so'zini misol keltirishimiz mumkin, takroriy otga esa uy-puy so'zini misol keltirishimiz mumkin. Bugun biz siz bilan aynan qo'shma, juft va takroriy otlarning imlosi bilan ham chuqurroq tanishib olamiz. Qadrli o'quvchilar, berilgan topshiriqqa e'tibor bergan bo'lsangiz, unda bizga bir qancha so'zlar berilgan. Ya'ni ushbu so'zlar qo'shma so'zlar hisoblanadi. Biz ular bilan tanishib olaylik va imlosini o'rganib olaylik. Yer yong'oq, ko'l arra, gul beor, qo'y boqar, asalari, mingtepa, uchqo'rg'on, O'rta chirchiq va kichik Osiyo so'zlari. Qadrli o'quvchilar, ko'rib turganingizdek, ushbu qo'shma otlarimizning ayrimlari qo'shib yozilgan bo'lsa, ayrimlari ajratib yozilgan. Xususan, joy nomlarini bildiruvchi otlarimiz ajratib yozilganligini ko'ryapsiz. Keling, qanday otlar qo'shib yoziladi va qaysi otlar ajratib yozilishini bilib olaylik. Demak, quyidagi qo'shma otlar qo'shib yoziladi. 2 va undan ortiq asosdan tarkib topgan turdosh otlar har doim qo'shib yoziladi. Masalan, qorburon, qizilishton, ko'k sulton, kunga boqar, o'rin bosar kabi so'zlar. Bu so'zlarimizning barchasi turdosh otlar hisoblanadi. İkinci kısmı turdoş ottan iborat bo'lgan atoqli otlar doimo qo'shib yoziladi. Masalan, besh ariq, qorqiz, Qashqadaryo so'zlarini bunga misol qilib keltirishimiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu qo'shma otlar tarkibidagi ikinci kısım turdoş otlardan iborat. Ariq, qiz va daryo so'zlari aynan turdosh ot ekanligini yaxshi bilasiz. Ikkinchi qismi atoqli otdan iborat bo'lgan qo'shma otlarimiz esa doimo ajratib yoziladi. So'zlarga e'tibor bering. Markaziy Osiyo, quyi Chirchiq. Demak, ikkinchi qismiga qaraydigan bo'lsak, Osiyo va Chirchiq so'zlarini ko'rib turibsiz. Demak, ikkinchi qismlari aynan atoqli otdan iborat bo'lganligi uchun mazkur qo'shma otlarimiz, ya'ni joy nomlarini bildiruvchi otlar doimo ajratib yozilar ekan. Endi aziz o'quvchilar, darsligimizdagi 270-mashqqa qarashingizni so'rayman. Matnni ko'chiring, qo'shma otlarning imlosiga diqqat qiling. Demak, matn bilan avval tanishib olamiz. Qo'shma otlarni aniqlaymiz va ularning imlosini birgalikda o'rganib olamiz. Farg'onada bizning oltariqdan tashqari uchariq, beshariq, qo'shariq, oqariq, soyariq, jinariq, belariq singari joylar ko'p. Shu bois oltariqliklar biron bir musofirni ko'rishsa, keling akaxon, marg'ilonlikmilar deb so'rashadi. Yo'q degan javobni eshitishsa, birdan hafsalalari pir bo'lib, unda qaysi ariqdansiz deyishadi.
Demek matnga e'tibor bergan bo'lsangiz, bir qancha joy nomlari berilgan va mana shu joy nomlari qo'shma otlar orqali ifodalangan. Demek bular olta ariq so'zi, uchariq, besharik, qo'shariq, oqariq, soy ariq, jinariq va belariq kabi so'zlar. Ko'rib turganingizdek, ushbu qo'shma otlar tarkibidagi ikkinchi qism ariq so'zi va bu so'z turdosh ot. Shuning uchun ham ushbu joy nomlarini bildiruvchi qo'shma otlar qo'shib yozilgan aziz o'quvchilar. Buni doimo esda saqlang. Endi aziz o'quvchilar, yana bitta qiziqarli topshiriqni bajaramiz. Demak, topshiriqqa diqqat qiling. Berilgan so'zlarni biz juft otlar va takroriy otlar guruhiga ajratib olishimiz kerak bo'ladi. So'zlarga e'tibor beramiz. Dori, darmon so'zi. Demak, bu so'zimiz aziz o'quvchilar juft ot hisoblanadi. Keyingi so'zimiz orzu, armon so'zi. Bu so'z ham juft ot hisoblanadi. Ko'rpa, to'shak so'zi juft ot hisoblanadi. Qovun, povun. Demak, bu so'zimiz aziz o'quvchilar takroriy ot hisoblanadi, chunki ikkinchi qism birinchi qismdagi bitta tovushning o'zgarishi bilan hosil bo'lgan. Uy-puy so'zi ham takroriy ot, bug'doy-mug'doy so'zichi. Barakalla, siz anglab yetgan bo'lsangiz kerak, ushbu so'z ham aynan takroriy otlar sanaladi. Keling, endi aziz o'quvchilar, keyingi topshiriqni bajaramiz. Bizga bir qancha so'zlar berilgan. Biz ana shu so'zlardan juft otlar yoki takroriy otlar yasashimiz kerak bo'ladi. So'zlarga e'tibor bering. Ish, ota, aka, opa, ekin, qo'y, oshna, qand so'zlari. Xo'sh, endi aziz o'quvchilar, o'ylab ko'ringchi. Ushbu so'zlarning yoniga aynan qanday so'zlarni qo'ysak juft otlar hosil bo'ladi yoki qanday so'zlarni qanday tovush o'zgarishi hosil qilsak takroriy otlar hosil bo'lar ekan. Javobingiz tayyor bo'lsa, keling birgalikda tekshirib olamiz. Ish pish so'zi. Demak, bu so'zimiz takroriy ot hisoblanadi. Chunki ikkinchi qismiga ish so'zidan oldin p undoshi qo'shilishidan hosil bo'lgan. Ota ona so'zi juft ot, aka uka so'zi juft ot, opa singil so'zi ham juft ot hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, qolgan so'zlarimiz ham juft va takroriy otlar sanaladi. Masalan, takroriy otlarga biz qo'y bo'yni ham aytishimiz mumkin. Bu joyda ham aynan birinchi qismdagi q undoshini o'rniga p undoshini qo'yishimiz natijasida takroriy ot hosil bo'ldi. Aziz o'quvchilar, so'zlardan juft otlar va takroriy otlar hosil qilishni o'rganib olgan bo'lsangiz, keling endi qoidalar bilan tanishib olamiz. Juft va takroriy otlar qismlari chiziqcha bilan ajratib yoziladi. Yuqorida ko'rsatilgan misollarning barchasida ko'rgan bo'lsangiz kerak, juft va takroriy otlar o'rtasida chiziqcha yozilgan edi. SS, chelak, chelak, qator qator kabi takror kelgan otlar aziz o'quvchilar ot so'z turkumi hisoblanmaydi. Bu so'zlarimiz ravish so'z turkumiga ko'chgan so'zlar sanaladi. Shuning uchun agarda misollar tarkibida xuddi shu so'zlarni ko'rgan bo'lsangiz, demak bu so'zlar ot emas, ravish ekanligini eslab qoling. Aziz o'quvchilar, xo'sh, juft otlarni biz qanday hosil qilamiz? Keling, shu haqida yana ham chuqurroq o'rganib olaylik. Juft otlarni biz ma'nosi bir-biriga yaqin so'zlar orqali hosil qilishimiz mumkin yoki zid ma'noli so'zlar orqali hosil qilishimiz mumkin yoki bo'lmasa butun va qism munosabatini ifodalovchi so'zlardan hosil qilishimiz mumkin va ikkinchi qismi qo'llanmaydigan so'zlardan ham juft otlar hosil qilishimiz mumkin ekan. Keling, misollarni ko'rib chiqamiz. O'y, hayol, kuch, quvvat. Demak, ushbu juft otlarimiz aynan ma'nosi bir-biriga yaqin bo'lgan so'zlardan hosil bo'ldi.
zid ma'noli so'zlardan ham juft otlar hosil qilib ko'raylik. Yer osmon, do'st dushman so'zlari aynan mana shunday so'zlarga misol bo'ladi. Butun va qism munosabatini bildiruvchi so'zlardan ham biz juft otlar hosil qilishimiz mumkin ekan. Gap, so'z, tog', tosh. Demak, ko'rib turganingizdek, butun va qismni ifodalagan so'zlarimiz juft so'zlarni hosil qildi. Va ikkinchi qismi qo'llanilmaydigan juft otlarga biz temir tersak, bola chaqa kabi so'zlarni aytishimiz mumkin ekan. Aziz o'quvchilar, keling endi darsligimizdagi 273-chi mashqqa e'tibor qaratishingizni so'rayman. Ushbu mashqda ham bizga bir qancha so'zlar berilgan, biz mana shu so'zlarning ikkinchi qismini topishimiz kerak, ya'ni juft otlar hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, savdo so'ziga qaysi so'zni qo'ysak, biz juft ot hosil qila olamiz? Sotiq. Demak, savdo, sotiq so'zi juft ot. Tevarak, atrof so'zi. Oy, hayol so'zi. Huzur, halovat. Qatiq. Unga biz oldidan osh so'zini qo'shsak, juft ot hosil bo'ladi. Osh qatiq. O't, olan. Ko'z, qosh. Gap, so'z. Hol, ahvol. Yor, birodar. Mana aziz o'quvchilar, biz berilgan so'zlardan juft otlar hosil qildik. Ko'rib turganingizdek, juft otlarning barchasi chiziqcha bilan ajratib yozildi. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Demak, darsligingizdagi 272-chi mashqni bajaring. Gul so'zi yordamida qo'shma otlar hosil qiling. Gaplar tuzing. Ularning yozilishini tushuntiring. Masalan, gul beor, gul barg kabi so'zlarimiz gul so'zi yordamida hosil bo'lgan qo'shma otlar hisoblanadi. Siz ham xuddi shunday so'zlar topishga harakat qiling. Keyingi topshirig'imiz 276-chi mashq. Quyidagi so'zlar ishtirokida juft takroriy so'zlar hosil qiling. Ular ishtirokida gaplar tuzing. Demak, so'zlarga e'tibor bering. Uy, olma, bola, qozon, oy, yer, daryo kabi so'zlar. Masalan, oy, quyosh. Biz juft ot hosil qildik. Xo'sh, siz ham berilgan so'zlardan juft va takroriy otlar hosil qila olasizmi? Albatta, unda siz quyidagi berilgan topshiriqlarni a'lo darajada bajarasiz. Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 6-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Masalalar yechish. Siz bilan avvalgi darsimizda qarama-qarshi sonlar, sonning moduli mavzularini o'rgangan edik. Bugun esa mana shu bilimlarimizni mustahkamlaymiz. Keling, avval qaytarib olaylik. Qanday sonlarni qarama-qarshi sonlar der edik? Bir-birdan faqat ishorasi bilan farq qiladigan sonlar qarama-qarshi sonlar deyiladi. Har qanday sonning oldiga minus ishorasi qo'yilsa, shu songa qarama-qarshi son hosil bo'ladi. Umuman olganda, minus qavs ichida minus k teng k. Mana shu formula o'rinli. Yodingizga tushdimi? Unday bo'lsa, qani mana bu berilgan sonlarga qarama-qarshi sonlarni toping-chi. 12. 12 ga qarama-qarshi son minus 12. Barakalla. Minus 80 ga qarama-qarshi son-chi? 80. Minus 1.9 ga qarama-qarshi son nechi bo'ladi? 1.9. 365 ga qarama-qarshi son-chi? 365 ga qarama-qarshi son minus 365. Minus 4.1 ga qarama-qarshi sonni topgandirsiz. Qanday son ekan?
4 bitin 10 da 1 minus qavs ichida minus 5 ga qarama-qarshi sonchi. Avval bu sonning o'zi nechiga teng? Demak, minus turgan bo'lsa, minus 5 ga qarama-qarshi son bo'ladi. Bu 5 ga teng. Demak, 5 ga qarama-qarshi sonni yozishimiz kerak bo'ladi. Shunday ekan, bu minus 5. Keyingisi minus qavs ichida plus 9. Mana shu songa qarama-qarshi sonni topishingiz kerak. Avval bu sonni aniqlab olingchi, o'zi qanday son? Demak, plus 9 ga qarama-qarshi son. Chunki plus 9 ni oldiga minus qo'yilgan. Plus 9 ga qarama-qarshi son minus 9. Minus 9 ekan, endi unga qarama-qarshi son nechi bo'ldi? Bu 9. Keyingisi minus qavs ichida minus 8. Shu songa qarama-qarshi sonni topishingiz kerak. Demak, bu sonni o'zi plus 8 ga teng. Chunki qavs oldidagi minus minus 8 ga qarama-qarshi sonni bildiradi. Shunday ekan, bu 8 ga teng. Unga qarama-qarshi son esa minus 8. Mana shunday qilib biz qarama-qarshi sonlar mavzusini takrorlab oldik va qarama-qarshi sonlarni ham topishga doir misollarni ko'rib chiqdik. O'ylaymanki, siz endi qarama-qarshi sonlarni bemalol topa olasiz. Endi esa sonning modulini takrorlab eslab olaylik. Sonning moduli nima? Sonning moduli deb koordinata to'g'ri chizig'ida sanoq boshidan shu songa mos keluvchi nuqtagacha bo'lgan masofa. Shunday ekan, demak sonning moduli har doim musbat son bo'ladi. E'tibor bering, demak 0 dan minus 4 gacha 4 birlik, 4 ga teng bo'lyapti. Demak minus 4 ning moduli 4 ga teng. Endi takrorlab oldik. Mana bu topshiriqni bajaring. Berilgan sonning modulini toping. 19 ning moduli nechiga teng bo'ladi? 19 ga. Minus 21 ning modulichi? Barakalla, 21 ga. 7.6 ning moduli nechiga teng bo'ladi? 7.6 ga. Minus 4.5 ning modulichi? 4.5 ga teng. 9 dan 4 ning moduli nechiga teng bo'ladi? Ha, barakalla, 9 dan 4 ga. Minus 11 dan 8 ning modulichi? 11 dan 8 ga. 500 ning moduli nimaga teng? 500 ga. Minus 60 ning modulichi? Ha, albatta, 60 ga teng bo'ldi. Mana shunday qilib berilgan sonlarning modullarini topdik. E'tibor bergan bo'lsangiz, hech qaysi sonning moduli manfiy son emas. Bular musbat sonlar. Endi darslikdagi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. Bu 732-masala. Quyidagi mulohazalardan qaysi biri to'g'riligini aniqlang. Birinchi mulohazani o'qiyman. Hech bir son o'zining qarama-qarshisiga teng emas. Nima deb o'ylaysiz? Bir nechta misollar keltiringchi. Masalan, 4 ga qarama-qarshi son minus 4. 4 ga minus 4 tengmi? Yo'q, teng emas. Masalan, minus 5 ga qarama-qarshi son 5. Minus 5 ga 5 tengmi? Yo'q, teng emas. Shunday ekan, hech bir son o'zining qarama-qarshisiga teng emas. Bu to'g'ri mulohaza. İkincisi, agar a teng minus b bo'lsa, u holda b teng minus a bo'ladi. Avval yaxshilab fikrlab ko'ring. Demak, a minus b ga teng. Endi esa b b minus b ga qarama-qarshi son. A esa minus a ga qarama-qarshi son. Shunday ekan, bir songa teng bo'lsa, bu sonning qarama-qarshisi ham uning qarama-qarshisiga teng bo'ladi. Shunday ekan, bu mulohaza ham to'g'ri. Keyingisichi, agar a teng minus b va b teng c bo'lsa, u holda a teng c bo'ladi. Bu mulohazani yaxshilab tushunib oldingizmi? Keling, e'tibor bilan qaraymiz. Demak, a minus b songa teng. B esa minus b ga qarama-qarshi son, u c ga teng. Demak, minus b ga c qarama-qarshi son ekan. Agar bir son biror songa teng bo'lsa, u unga qarama-qarshi songa teng bo'lmaydi. Yuqorida ham ta'kidlaganimizdek, demak, o'zaro qarama-qarshi sonlar teng bo'lmas ekan. Shunday ekan, a c ga teng bo'lmaydi. Chunki a minus b ga teng, c esa minus b ga qarama-qarshi son. Bir vaqtning o'zida bu son ham
qarama-qarşı sonlarını har biriga teng bo'la olmaydi. Shunday ekan bu mulohaza noto'g'ri. Endi keyingi topshiriqqa o'tamiz. Bu darslikdagi 734-masala. Koordinata to'g'ri chizig'ida sanoq boshi O nuqtadan A 6, B minus 7, C minus 2, D minus 4, Y minus 3 nuqtagacha bo'lgan masofani toping. Buning uchun biz koordinata to'g'ri chizig'ini yasab o'tirishimiz shart emas. Chunki biz yaxshi bilib oldikki, masofani topish degani mana shu nuqtagacha bo'lgan masofani topish, mana shu sonning modulini topish bilan bir xil. Shunday ekan, yechishni boshlaymiz. A nuqtagacha bo'lgan masofa uning koordinatasi 6, 6 ning moduliga teng. Demak, 6 ning moduli 6 ga teng. Endi esa B nuqtagacha bo'lgan masofani topamiz. Ya'ni sanoq boshidan B nuqtagacha bo'lgan masofa. Bu yerda B nuqtaning koordinatasi -7. Demak, -7 ning moduli 7 ga teng. Qani C nuqtagacha bo'lgan masofani topingchi. Sanoq boshidan C nuqtagacha bo'lgan masofa C ning koordinatasi -2. Demak, nechiga teng bo'ladi? 2 ga. Chunki -2 ning moduli 2 ga teng. 4-sida D nuqtagacha bo'lgan masofani topishimiz kerak. Qani, topdingizmi? Demak, sanoq boshidan D nuqtagacha bo'lgan masofa 4 ga teng. Chunki D nuqtaning koordinatasi -4, -4 ning moduli esa 4 ga teng. Qani, sanoq boshidan Y nuqtagacha bo'lgan masofani topingchi? Y nuqtaning koordinatasi -3. Ha, albatta, u 3 ga teng. Chunki -3 ning moduli 3 ga teng. Mana shunday qilib, demak, sanoq boshidan berilgan nuqtagacha bo'lgan masofani aniqlashimiz uchun mana shu nuqtaning koordinatasini modulini topsak yetarli ekan. Sizga bu topshiriq tushunarli bo'ldimi? Yozishga ulgurdingizmi? U holda keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. 735-masala. Agar A -3, 10, -73, 55, -6 bo'lsa, -A va A ning modulini toping. Demak, bu yerda -A berilgan A soniga qarama-qarshi son. Demak, avval qarama-qarshi sonlarini topishimiz kerak, keyin esa modulini topishimiz talab etilgan. Qani yechishni boshlaymiz. Demak, minus A ni topishimiz uchun A ni o'rniga -3 ni qo'ydik. Bunda -3 bo'ldi. Bu siz bilasizki, -3 ga qarama-qarshi sonni ifodalaydi. Shunday ekan, bu 3 ga teng. Endi esa mana shu -3 ning modulini yozamiz. Demak, A ning moduli teng -3 ning moduli. -3 ning moduli nechiga teng? 3 ga teng. E'tibor bersangiz, demak, manfiy sonning moduli ham, unga qarama-qarshi son ham o'zaro teng ekan. Endi 10 sonini qo'yamiz. Demak, -a -10 ga teng bo'ldi. Chunki a 10 ga teng. Oldiga minus qo'ysak, -10 hosil bo'ldi. Endi mana shu 10 sonini modulini topamiz. Demak, 10 sonining moduli 10 ga teng. E'tibor bering, 10 musbat son edi. Unga qarama-qarshi son manfiy son, uning moduli esa musbat son. Demak, musbat sonning qarama-qarshisi va moduli o'zaro teng emas. Ular turlicha ekan, ishoralari bilan farq qiladi. Endi esa -73 ni qani o'zingiz topingchi, -73 ga qarama-qarshi sonni toping va -73 ning modulini toping. Hisobladingizmi? O'rniga qo'yamiz. Demak, -73 ga qarama-qarshi son 73. -73 ning moduli esa 73 ga teng. Ko'rib turganingizdek, yana manfiy sonni qarama-qarshisini va modulini topdik. Bu holda ikkalasi ham o'zaro teng bo'ldi. 73 ga. Demak, endi 55 ni mustaqil bajaringchi. -55 va 55. Demak, qarama-qarshisi -55, moduli 55 ga teng. -6 nichi? -6 ga qarama-qarshisi 6, moduli ham 6 ga teng. Yozib qo'yishimiz mumkin. Mana shunday qilib bu topshiriqni
Mana shunday qilib bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizlarga tushunarli bo'ldimi? Demak, manfiy sonni, musbat sonni, modullari, ularga qarama-qarshi sonlarni ko'rib chiqdik. Keyingi masala 736-chi masala. Hisoblang. Demak, modullar qatnashgan ifodani hisoblashimiz kerak. Keling, buni birgalikda doskada bajaramiz. Mana yozib oldik ifodaning berilishini. Bunday ifodalarni hisoblashda avval modullardan qutilib olamiz. Ya'ni har bir sonning modulini yozib chiqamiz. E'tibor bering. Barobar -15 ning moduli nechiga teng? 15 ga yozib olamiz. Mana bu belgini qo'yamiz, ya'ni amal belgisi, qo'shuv belgisini qo'ydik. Endi esa -20 ning moduli nechiga teng bo'ladi? 20 ga teng bo'ladi. Ayrov belgisini qo'yamiz. Endi -3 ning modulini topamiz. -3 ning moduli 3 ga teng. Ko'paytiruv belgisini qo'yamiz. Endi esa -5 ning modulini topamiz. -5 ning moduli 5 ga teng. Mana shu ko'rinishda biz har bir sonning modulini topib oldik va o'z o'rniga qo'yib chiqdik. Endi esa amallarni bajarish qoldi xalos. Demak, tartibiga ko'ra, ya'ni amallarni bajarish tartibiga ko'ra, avval ko'paytirish, keyin qo'shish, ayrish amalini bajaramiz. Buning uchun yana yozib olamiz. 15 qo'shuv 20 ayro 3 ni 5 ga ko'paytirsak 15. 15 ga 20 ni qo'shsak 35, yana 15 ni ayirsak 20. Bunda demak, bu ifodaning qiymati 20 ga teng bo'ldi. Sizga tushunarli bo'ldimi bu ko'rinishdagi ifodalarni hisoblash? Unday bo'lsa, qani ikkinchi misolni mustaqil bajarishga harakat qiling. Avval modullardan qutilib oling, modullardan chiqaring sonlarni va amallarni bajaring. Boshladingizmi? -32 ning moduli 32. Qo'shuv belgisini yozamiz. -32 ning moduli yana 32. Bo'luv belgisini qo'yamiz. -8 ning moduli 8. Ayrov belgisini qo'yamiz. -4 ning moduli 4. Mana har bir sonning modulini olib, o'z o'rniga qo'yib chiqdik. Endi esa amallarni bajaramiz. Amallarni bajarish tartibiga ko'ra, avval bo'lishni bajarib olamiz. Demak, 32 ni o'zini yozamiz. Qo'shuv 32 ni 8 ga bo'lsak 4. Ayro mana bu 4 ni ham yozdik. Endi esa 32 4 ni qo'shib 4 ni ayirsak, yana 32 ni o'zi hosil bo'ladi. Shunday qilib bu ifodaning qiymati 32 ga teng bo'ldi. Xo'sh, siz bu ko'rinishdagi misollarni ishlashni o'rganib oldingizmi? Yoki o'zingiz mustaqil yechib mana shunday natijaga erishgan bo'lsangiz, demak siz haqiqatdan ham modullar qatnashgan ifodalarni hisoblashni o'rganib oldingiz. Endi esa keyingi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. 737-chi masala. Modullari teng, ammo o'zlari teng bo'lmagan 4 ta son yozing. Demak, modullari teng bo'lgan, ammo o'zlari teng bo'lmagan sonlar qanday sonlar? Bu siz yaxshi bilasiz, qarama-qarshi sonlar bo'ladi. Masalan, birinchisiga men 6 va -6 deb yozdim. Siz ham o'zingiz ixtiyoriy sonni yozishingiz mumkin. Demak, 6 ning ham -6 ning ham moduli 6 ga teng, lekin 6 va -6 o'zaro teng emas. Qani o'zingiz ketma-ket misollar tuzingchi. 4 ta bo'lsa yetarli. Ikkinchisiga -41 va 41 sonlarini oldim. Bu sonlarning ham modullari teng, chunki ularning modullari 41 ga teng, o'zi esa teng emas. -41 41 ga teng emas. Uchinchisiga -11.2 va 11.2 sonlarini oldim. Bular qarama-qarshi sonlar, ular o'zaro teng emas, lekin modullari teng, chunki -11.2 ning moduli ham 11.2, 11.2 ning moduli ham 11.2. To'rtinchisiga mana bu sonni yozdim. 75 va -75. Bu qarama-qarshi sonlar o'zaro teng emas, ularning modullari esa teng. Siz ham ixtiyoriy tarzda o'zingiz 4 ta misol keltirishingiz mumkin.
Mana bu topshiriqni ham bilib oldik. Endi 738-masalaga e'tiboringizni qarating. To'r ko'paytiruv A ning moduli, ayru B ning moduli, qo'shu A ning moduli. Ifodaning qiymatini toping. Bunda A va B ning qiymatlari berilgan o'rniga qo'yib ifodani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Keling bu topshiriqni ham birgalikda doskada bajaramiz. Bu ko'rinishdagi ifodani avval soddalashtirib olishimiz ham mumkin, yoki o'rniga qo'yib hisoblayversangiz ham bo'ladi. Masalan, qaysi ko'rinishda soddalashtirishimiz mumkin? E'tibor bering, 4 ta A ning moduli, bu yerda esa 1 ta A ning moduli. Ularni qo'shib olishimiz mumkin. Demak, 4 ta A ning moduliga 1 ta A ning modulini qo'shsak, 5 ta A ning moduli hosil bo'ladi. Demak, bu ifoda teng bo'ladi 5 ko'paytirilgan A ning moduli ayru B ning moduliga. Mana shu ko'rinishda ifodani soddalashtirib olsak va o'rniga berilgan qiymatlarni qo'yib hisoblasak qulayroq bo'ladi. Endi esa hisoblashni boshlaymiz. Ifodani yozib olamiz. 5 ko'paytirilgan A ning moduli ayru B sonining moduli barobar. Endi qiymatlarni qo'yamiz. 5 ko'paytirilgan, demak, minus 24 ning moduli ayru B o'rniga minus 14 ni qo'yamiz. Minus 14 ning moduli. Yuqorida biz modullar qatnashgan ifodani hisoblashni o'rgandik. Xuddi shunday buni ham hisoblaymiz. Demak, barobar avval modullardan chiqarib olamiz. 5 ko'paytiruv minus 24 ning moduli 24 ga teng ayru minus 14 ning moduli 14 ga teng. Endi esa amallarni bajaramiz. 5 ni 24 ga ko'paytiramiz. 120. 120 dan 14 ni ayiramiz. Bu esa 106 ga teng bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, berilgan qiymatlarni A ning va B ning o'rniga qo'yib, ifodani qiymatini hisobladik. Xuddi shunday qilib, endi ikkinchisini hisoblaymiz. Yana soddalashtirib olgan ifodamizni yozib olamiz. 5 ko'paytirilgan A ning moduli ayru B ning moduli barobar 5 ko'paytirilgan A ning o'rniga minus 32 ni qo'yamiz. Minus 32 ning moduli ayru B ning o'rniga minus 45 ni qo'yamiz. Minus 45 ning moduli. Qani endi nima qilamiz? Avval modullardan chiqarib olamiz. Demak, minus 32 ning moduli 5 ko'paytiruv 32 ga teng. Demak, minus 32 ning moduli 32 ga teng yozib oldik. Ayru minus 45 ning moduli 45 ga teng. Endi ifodani hisoblaymiz. Amallarni bajaramiz. 32 ni 5 ga ko'paytiramiz. 160. 160 dan 45 ni ayiramiz. 115 qoladi. Mana bu ifodani ham qiymatini topdik. Xo'sh, sizlarga tushunarli bo'ldimi? Unday bo'lsa, davom etamiz. Mana shu misolni davomi. Demak, 3-chi va 4-chilari bor. Qani 3-chisini mustaqil ravishda bajarishga harakat qilingchi. A ning o'rniga minus 7 ni, B ning o'rniga minus 20 ni qo'ying. Bunda ham ifodani soddalashgan holatini yozib olamiz. Ya'ni 5 ko'paytirilgan A ning moduli ayru B ning moduli. Qani o'rniga qo'yib hisoblashni boshlaymiz. 5 A ning moduli ayru B ning moduli barobar 5 ko'paytirilgan A ning o'rniga minus 7 ni qo'yamiz. Ayru B ning o'rniga minus 20 ni qo'yamiz. Barobar. Mana qiymatlarni o'rniga qo'yib oldik. Endi esa modullardan chiqaramiz. Minus 7 ning moduli 7 ga teng. Minus 20 ning moduli 20 ga teng. Shunday ekan 5 ko'paytiruv 7. Ayru 20 ko'rinishiga keldi. Endi esa 5 ni 7 ga ko'paytiramiz. 35. 35 dan 20 ni ayiramiz. Va ifodaning qiymati 15 ga teng ekan.
Keyingisini ham xuddi shu tartibda bajaramiz. Qani tushunarli bo'lgan bo'lsa, o'zingiz mustaqil ravishda bajaring va tekshirib ko'ring. Demak, 5 ko'paytirilgan A'ning moduli ayru B'ning moduli barobar 5 ko'paytirilgan A'ning o'rniga -5 ning moduli ayru B'ning o'rniga esa -15 ni qo'yamiz. -15 ning moduli barobar -5 ning moduli 5 ga teng. 5 ko'paytiruv 5 yozib olamiz. Ayiramiz -15 ning moduli esa 15 ga teng. 5 ni 5 ga ko'paytirsak 25, 25 dan 15 ni ayirsak 10 hosil bo'ldi. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizda ham shunday natija hosil bo'ldimi? Agar siz shunday natijaga erishgan bo'lsangiz, demak bu ko'rinishdagi topshiriqlarni siz endi bemalol bajara olasiz. Shunday qilib, bu topshiriqlarni bajarishga ulgurgan bo'lsangiz, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Darslikning 137-betidagi 727, 733, 746 hamda 747 masalalarni yeching. O'ylaymanki, bugungi o'rgangan masalalarimizdan foydalanib, bu topshiriqlarni bemalol bajara olasiz. Shunday qilib, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling. Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок литературного чтения. И сегодня тема нашего урока – Михаил Михайлович Пришвин. Сегодня мы с вами прочитаем рассказ «Журка». Познакомимся с творчеством Михаила Михайловича Пришвина. Поработаем над содержанием рассказа и ответим на вопросы. С Пришвином вы знакомы. Мы в 5 классе с вами читали рассказ «Ребята и утята». Вспомнили? Михаил Михайлович Пришвин родился в 1873 году. Замечательный детский писатель, агроном, работал учителем, военным корреспондентом, библиотекарем и даже директором школы. Это произведение Пришвина. «Лисичкин хлеб», «Журка», «Золотой лук», «Этажи леса», «Говорящий грач», «Хромка», «Медведь» и многие другие. Как вы видите, все рассказы его о животных. Давайте поработаем над новыми словами. «Журавль», «Турна», «Проглотил», «Ютубьюборде», «Под рукой не было», «Холмады», «Подрезали крылья», «Канотлара накисышты», «Корову доить», «Сыгир соғмак», «Болото», «Боткок», «Картуз», «Бошкием», «Колодец», «Кудук». А теперь давайте ответим на вопросы. Какая история приключилась с ребятами? Раз было у нас, поймали мы молодого журавля и дали ему лягушку. Сколько лягушек скормили ребята? Одну дали, дали другую проглотил, третью, четвертую, пятую, а больше тогда лягушек у нас под рукой не было. О чем спросила жена? А сколько он может съесть их? 10 может? 10, говорю, может. А ежели 20? 20, говорю, едва ли. Кого больше всех любил Журка? И стал он за женой всюду ходить, она корову доить, и Журка с ней, она в огород, и Журке там надо, и тоже на полевые колхозные работы ходит с ней, и за водой. Как называла женщина Журку? Такой умница! Но только ежели случится, нет его, крикнет только одно «фру-фру», и он к ней бежит. Такой умница! Как журавль оказался в середине болота? Раз пошла жена за водой вниз, к болоту, и Журка за ней.
Лягушонок небольшой сидел у колодца и прыг от Журки в болото. Журка за ним, а вода глубокая. Из берега до лягушонка не дотянешься. Мах-мах крыльями, Журка и вдруг полетел. Вспомнили, ребята? Вначале Журке подрезали крылья, а потом крылья у Журки подросли. Вот он и полетел. Жена ахнула, и за ним мах-мах руками, а подняться не может. И в слезы, и к нам. Ах, ах, горе какое! Ах, ах! Мы все прибежали к колодцу. Видим? Журка далеко на середине нашего болота сидит. Тут уж жена себя не помнит от радости, велит ребятам бежать скорее за лягушками. В этот год лягушек было множество. Ребята скоро набрали 2 картуза, 2 кепки. Принесли ребята лягушек, стали давать и считать. Дали 5 проглотил, дали 10 проглотил, 20 и 30. Да так вот и проглотил за один раз 43 лягушки. История о животных, написанная Михаилом Пришвиным, адресована детям. Замечательный писатель рассказал детям об окружающем животном мире, показал, каким может быть отношение между человеком и природой, животными. Главная мысль – человек в большой ответственности за животное или птицу, которых приручает. Автор показал любовь птицы к людям и людей к журавлю. Пришвин не устает восхищаться птицей. Несколько раз в тексте встречается восклицание «такой умница». Он с большим вниманием, нежностью и любовью рассказал нам эту милую историю о домашнем журавле Журке. А теперь, ребята, небольшой тест. Сколько лягушек съел журавль? Вначале. 5 лягушек. Что сделали с Журкой, чтобы он не улетел? Привязали веревкой, подрезали крылья, не выпускали на улицу. Подрезали крылья. На что окликался Журка? Как жена кричала ему? Жур-жур, кис-кис, фру-фру. Вспомните, фру-фру. С кем постоянно ходил Журка? С женой. Куда пошла жена за водой? К болоту, к реке или к озеру? К болоту. Где сидел лягушонок? У лавки, у печки или у колодца? У колодца. Сколько лягушек съел журавль в конце рассказа? 43 лягушки за один раз. Ребята, а теперь задание для самостоятельного выполнения. Прочитайте выразительно рассказ. Ответьте на вопросы на странице 145 письменно. На этом урок наш окончен. Всего вам доброго. До свидания. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz oddiy mexanizmlar. Blok, qiya tekislik, vint, pona va chig'iriqning qo'llanilishi. Yodingizda bo'lsa, o'tgan darsda biz siz bilan richak va uning tuzilishi haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Demak, oddiy mexanizmlardan biri bu richak edi. Richak bu qo'zg'almas tayanch atrofida aylana oladigan qattiq jismga aytiladi. Qadimda insonlar og'ir yuklarni ko'tarishda richaklar sistemasidan hamda oddiy mexanizmlardan keng foydalanishgan. Arximed o'zining ixtirolarida oddiy mexanizmlardan foydalangan. Arximedning aql doirasi kengligidan u haqda ko'plab afsonalar yozilgan. Aytishlaricha, Sirakuza podshohi Misr shohiga katta kema sovg'a qiladi. Lekin kemani suvga tushirisha olmaydi. Shunda Arximed bir o'zi katta kemani suvga tushirishga yordam beradi.
Albatta Arximed bu yerda richaklar sistemasidan hamda oddiy mexanizmlardan foydalanib ushbu ishni bajaradi. Demak, og'ir yuklarni ko'tarishda qadimda insonlar o'zlarining mehnatlarini yengillashtirish maqsadida oddiy mexanizmlardan foydalanishgan ekan. Demak, oddiy mexanizmlarga nimalar kirar ekan? Oddiy mexanizmlarga richak, qiyatekslik, pona, vint, blok va boshqa mexanizmlar kiradi. Keling, biz mexanizmlarni muvozanat holatiga kelish uchun yuqorida o'tilgan mavzularni bir takrorlab olaylik. Demak, biz siz bilan muvozanat turlari haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Aytingchi, muvozanatning nechta turi mavjud? To'g'ri, muvozanatning 3ta turi mavjud. Demak, ular turg'un muvozanat, farqsiz muvozanat hamda turg'un emas muvozanat edi. Demak, turg'un, turg'un emas va farqsiz muvozanat. Xo'sh, turg'un muvozanat deb qanday muvozanatga aytilardi? To'g'ri, agar jism muvozanat holatidan chetga chiqarilgandan so'ng uni yana oldingi holatiga qaytariladigan kuch paydo bo'lsa, bunday muvozanatga turg'un muvozanat deb atalardi. Xo'sh, turg'un emas muvozanat qanday muvozanat edi? To'g'ri, agar jismni muvozanat holatidan chetga chiqarilgandan so'ng uni oldingi holatiga qaytaradigan kuch paydo bo'lmasa yoki uni yanada muvozanat holatidan chetlashtiradigan kuch paydo bo'lsa, bunday muvozanatga turg'un emas muvozanat deb ataladi. Farqsiz muvozanatchi, bu qanday muvozanat turi edi? To'g'ri, demak, farqsiz muvozanat bu agar jismni muvozanat holatidan chetlashtirilgandan so'ng uni hech qanday oldingi holatiga qaytariladigan kuch paydo bo'lmasa, bunday muvozanatga farqsiz muvozanat deb atalardi. Demak, oddiy mexanizmlarning ishida jismlarning muvozanati ham muhim rol o'ynar ekan. Demak, biz bugun siz bilan oddiy mexanizmlardan blok, qiyatekslik, richak, vint, pona hamda chig'riq haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Demak, ular qanday yasaladi, ular qanday tuzilishga ega va ular qanday vazifalarni bajaradi, birma-bir hammasini ko'rib chiqamiz. Demak, insonlar og'ir yuklarni ko'tarishda oddiy mexanizmlardan foydalanishgan dedik. Demak, birinchi rasmda ko'rib turganingizdek, richak vazifasidan foydalanishmoqda. E'tibor bering, tayanch. Tayanchning o'ng tomonida hamda chap tomonida kuchlar ta'sir etmoqda. Demak, ushbu og'ir yukni ko'tarish uchun richakdan foydalanib, uni pastga, ya'ni xodani pastga tortganda yukni yuqoriga ko'tarishgan. Albatta, biz bilamizki, Misr piramidalarini qurishda ham o'sha yuklarni yuqoriga ko'tarishda oddiy mexanizmlarning vazifalaridan bajarishgan. Demak, ko'rib turganingizdek, ikkinchi rasmda og'ir yuklarni mashina yoki kemalarga ortishda oddiy mexanizmlarning vazifasidan foydalanishgan. Keyingisi, e'tibor bering, bu yerda ham g'olani yorishda oddiy mexanizmdan foydalanishgan. Yoki bo'lmasa, quduqdan suv olish yoki daraxtdan biron bir yukni yuqoriga ko'tarish yoki daraxtga chiqishda ham oddiy mexanizmlarning vazifalaridan foydalanishgan. Va keyingisi, demak, oddiygina vint. Siz buni ko'p ko'rgansiz, lekin bularning barchasining bajaradigan ishlari bu oddiy mexanizmlarning ishlarini ifodalaydi. Birinchi oddiy mexanizmimiz bu blok. Xo'sh, blok bu qanday mexanizm? Blok qirrasi ariqchadan iborat g'ildirak bo'lib, undan ip, sim arqon yoki zanjir o'tkaziladi. E'tibor bering, qirrasi ariqchadan iborat va shu qismidan arqon, sim yoki ip o'tkazgandan so'ng biron bir yukni balandlikka ko'targanda yoki tushirganda foydalaniladi. Yoki bo'lmasa, ushbu blokka o'xshagan jismlarni yoki asboblarni siz ko'p kuzatgansiz. Oddiygina baland binolarda yashaydigan insonlar kir yuvganda kiyimlarni quritish maqsadida ushbu bloklarning vazifasidan foydalanishadi. Bloklar, e'tibor bering, bir nechta bloklar o'rnatilgan va yuqoriga yuklarni ko'tarishda undan foydalanishmoqda. Bu yerda darsligingizdagi A va B rasmida ikkita blokning rasmi keltirilgan. E'tibor bering, birinchi blok mahkamlangan, ya'ni bu
ko'chmas blok deb ataladi. Bu yerda tayanchga mahkamlangan blok joydan ko'chmaydi, faqat u turgan joyda aylanadi. Ikkinchisi ko'char blok, demak e'tibor bering, bu joydan ko'chadi, ya'ni pastga va yuqoriga harakat qiladi. Demak, bu ikkalasining vazifasi og'ir yuklarni ko'tarish, faqat ularni biz kuchning yo'nalishini o'zgartirishda yoki kuchdan yutishdan foydalanamiz. Birinchisi, demak, ko'chmas blok. E'tibor bering, OA bu yuk uchun kuch yelkasi bo'lib, OB masofa bu F kuchining yelkasi hisoblanadi va ular o'zaro teng bo'ladi. OA teng OBga. Faqat bu yerda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, kuchning yo'nalishlari qarama-qarshi. Ko'chmas blok kuchdan yutuq bermaydi. Xo'sh, unda ko'chmas blokdan nima uchun foydalaniladi? Unda bizga nima uchun kerak bo'ladi? Albatta, bizga ko'chmas blok faqat kuch yo'nalishini o'zgartirish uchun kerak bo'lar ekan. E'tibor bering, kuchning yo'nalishi qarama-qarshi. Keyingisi ko'char blok. Ko'char blokda esa aylanish o'qi O nuqtaga to'g'ri keladi. E'tibor bering, O nuqta bu ko'char blokning aylanish o'qi va OA OB bir-biridan farq qilmoqda. Demak, e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda OA ushbu blokning radiusi bo'lsa, OB ikkita radiusga teng, ya'ni buni biz diametr deb ham ataymiz. Va bunda OA OB bir-biridan 2 marta farq qiladi. Biz buni formulasini keltirib chiqarishimiz mumkin. E'tibor bering, agar OA R ga teng bo'lsa, OB 2R ga teng bo'lsa, M1 M2 teng bo'lishi uchun quyidagicha yozamiz. Ya'ni M barobar F ko'paytirilgan L ga teng, ya'ni momentlar qoidasiga ko'ra F ko'paytirilgan ushbu kuchgacha bo'lgan yelkaning uzunligiga. Bu yerda birinchi momentning formulasini yozadigan bo'lsak, F ko'paytirilgan 2R ga teng bo'ladi. M2 ning formulasini yozadigan bo'lsak, MJ ko'paytirilgan R ga teng bo'ladi. Va bu yerda R'lar qisqarib ketadi. Natijada e'tibor bering, 2F teng MJ ga teng bo'ladi va bu yerda biz F ni topadigan bo'lsak, MJ bo'luv 2 ga teng bo'ladi. Demak, bu yerda ko'char blok kuchdan 2 marta yutuq beradi degan ma'noni bildiradi. Ana endi ushbu chizmaga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda birinchisi ko'chmas blok, ikkinchisi ko'char blok o'rnatilgan. Va ko'char va ko'chmas bloklar bir nechtasi agar o'zaro birlashtirib ishlatilgan bo'lsa, bu holatda biz ularni polis pas deb atarkanmiz. Demak, bir nechta blok, ko'char va ko'chmas bloklar birgalikda ishlatilsa, uni qanday deb atashar ekan? To'g'ri, polis pas deb ataladi. Va polis pasda n-ta ko'char blok qatnashsa, kuchdan 2n marta yutuq beradi degan ma'noni bildiradi. Keyingi oddiy mexanizmimiz bu qiya tekislik. E'tibor bering aziz o'quvchilar, qiya tekislik bu bizga nima uchun kerak? Ya'ni og'ir yuklarni mashinalarga ko'tarib o'tkazish uchun yoki kemalarga yoki og'ir yuklarni yuqoridan pastga tushirganda qiya tekislikdan foydalansa ham bo'ladi. E'tibor bering, bu yerda S qiya tekislikning uzunligi, H balandlik, MJ bu ushbu yukning og'irligi. Bu yerdan biz F ni topadigan bo'lsak, formulasi quyidagicha bo'ladi. F barobar H bo'luv S ko'paytirilgan MJ ga teng bo'ladi. Keyingisi vint. To'g'ri, vint ham bu oddiy mexanizmlardan biriga kiradi. E'tibor bering, mashinalarning baloni teshilib qolganda, uni almashtirish uchun domkrat deb ataluvchi vintli ko'targichdan foydalaniladi. Albatta, siz buni ko'p kuzatgansiz. Ushbu qurilma oddiy mexanizmlardan biriga kiradi. E'tibor bering, bu yerda chapga, o'ngga buriladigan qismi bor va yuqoriga hamda pastga ko'taradigan qismi bor. Demak, bu ham oddiy mexanizmlardan biri ekan. Buni kundalik turmushda oddiygina go'sht qiymalagichga ham misol qilib aytishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, duradgorlik asboblaridan biri tisli ushbu asbob ham vint vazifasini bajaradi.
Keyingi oddiy mexanizmlarimizdan biri bu pona. Pona bu old tomonidan qaralsa uchburchak shaklidagi jism bo'lib, ishlov berilayotgan buyumni yorishda hamda ajratishda ishlatiladi. E'tibor bering, asosan kundalarni, yog'ochlarni yorishda ponalardan foydalaniladi. Demak, ponaning uchi o'tkirroq bo'lsa, biz osongina ushbu vazifani bajara olar ekanmiz. Yoki bo'lmasa, pona yordamida yog'och o'ymakorligi vazifalarini ham bajarish mumkin. E'tibor bering, pona yordamida qanday naqshlarni chizish mumkin ekan. Ya'ni u yordamida biron bir naqsh chizish yoki o'yish yoki ajratish vazifalari bajarilar ekan. Keyingi oddiy mexanizmimizdan biri bu chig'iriq. Albatta, chig'iriq bu quduqlardan suv ko'taradigan oddiy mexanizm. Bu yerda birinchi qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, arqon o'raluvchi baraban radiusi joylashtirilgan, ya'ni kichkina radius bilan belgilanadi. Ikkinchi qismi, ya'ni aylantiradigan qismi, uni aylantiruvchi tirsak, uzunligi esa katta R radius bilan belgilanadi. Va biz uni aylantirganda arqon ushbu aylantiruvchi barabanga o'ralib, aylanib, biz quduqdan suv yoki boshqa narsani olishimiz mumkin ekan. Chig'iriq kuchdan R taqsim kichkina R marta yutuq beradi. Ya'ni e'tibor bering, katta R qancha katta bo'lsa, biz kuchdan shuncha marta yutar ekamiz. Agar katta R kichik bo'lsa, biz barabanni aylantirishda biroz qiynalamiz. Ya'ni ko'proq kuch kerak bo'ladi. E'tibor bering, bularning barchasi og'ir ishlarni qilishda insonlarga yordam beradigan oddiy mexanizmlardan biri. Biz oddiy mexanizmlarning ishini yaxshi o'rgansak, murakkab mexanizmlarni tushunishimiz osonroq bo'ladi. Va yana chig'iriqlardan biri xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Biz buni oddiygina lebyotka deb ataymiz. Siz buni ham ko'p kuzatgansiz. E'tibor bering, bu yerda ikkita chig'iriqning vazifasini bajaradigan qism bor. Bu yerda R1, kichkina R1, katta R1 yozilgan va kichkina R2, katta R2. Bu yerda baraban aylanadi, uni aylantiruvchi qismi bor. Ikkinchi qismida kichkina R2 da arqon aylanadigan, o'shanga o'raladigan qismi bor va uni aylantiradigan qismi mavjud. Bu yerda ham biz kuchdan necha marta yutuq berishni kuzatadigan bo'lsak, n barobar katta R1 bo'lu kichik R1 ko'paytirilgan katta R2 bo'lu kichik R2 ga teng bo'lar ekan. E'tibor bering, bularning barchasiga kuchdan yutuq berish barabanni aylantiradigan qismining kattaligiga bog'liq ekan, ya'ni katta R1 R2 ga bog'liq ekan. Va yana rasmda turli ko'rinishdagi chig'iriqlarni kuzatishingiz mumkin. Bularning barchasi og'ir yuklarni ko'tarishda xizmat qiladi. E'tibor bering, bularda barabanni aylantiradigan qismi kichkina R bilan, uni aylantiradigan katta R'dagi qismi L bilan belgilangan. Keyingisida birinchi yelka, ikkinchi yelka va unga ta'sir qiladigan P og'ir yukining og'irligi ham keltirilgan. Mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi mustaqil bajarish uchun ushbu topshiriqlarni yozib oling. Demak, birinchi topshiriq: mavzu oxiridagi savollarga javob yozing. Keyingi topshiriqlar albatta savollar. Ushbu savollarga siz yozma javob yozishingiz lozim. Keyingi savol: siz yanada qanday oddiy mexanizmlarni bilasiz? 3-chi savol: mexanizmlardan foydalanib kuchni oshirishning chegarasi bormi? Va keyingisi: ko'char va ko'chmas bloklarni richaglar deb qarash mumkinmi? O'ylaymanki, ushbu savollarga siz to'g'ri javob bera olasiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.